والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه.
Thank you.
Ve bana atiye fiddini hasene
Albatta, o'qilayotgan paytda ta'sirga olayotganimizda tartibli holatlariga uchun odam kamga o'xshab turgandi. Endi hozir aytishlar mumkin, shuncha odam bo'lishlar mumkin. Albatta, chiqilayotganini bilmadi. Yaxshi. Xizmatdan charchamayapsizlarmi? Sog' bo'linglar. Shokir akam cho'g' bo'lib ko'rinyapti o'zimga. Assalomu alaykum. Charchamayman, bo'lishga turga kiring. Uydamiz. Chiqqan bo'stondan chiqaman hozir. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum. Ha, Shohjonik. Arkada qolib ketdi. Sizimsiz? Azoyat tilaymi? Sekin mana ta'sir yo'shlar yakunlab qo'y. Xo'lamiz. Bal, asho tuzaling, hop. Ya, sen sinirsin, sen sinirsin.
İyi aka, tizginsiz, omonmiz, tinchmiz. Hali adatlar namozi sado qolasiz. Sog' bo'linglar aka. Nerede aka? Sog' bo'linglar. Qani Shohruz? Tinchmisan? Omonmisan? Odilbek. Do'stlar, tasvirlarga olib buni joylashimizdan maqsad albatta musofirlikda yurganlar ko'rishadi o'z yaqinlarini. Qo'ni qo'shni degandek. Shuning uchun tasvirlarga olamiz va joylaymiz. Va Bodilning YouTube kanali uchun maxsus arxivga saqlab qo'yamiz. Bir xil odamlar bor, ma'noma. Va aka shunaqa shunaqa istalib qoladi. Ha, boshqasini istalib qilib. Aka jonli efir ketyapti, iltimos, naqil gapirmang, menga taqdimimizga. Yurtimiz xalqimizdan so'rab qolamiz, kibrni yo'qotaylik. Katta bola bo'lib hayit namozini o'qigan tushdimi? Inshaalloh. Ey rahmat. Sog' bo'linglar. Bu barcha bo'lsangki. Shunaqa do'stlar, iltimos, kibrni yo'qotaylik. Sekin qaytamiz. Yo'l-yo'lakay tasvirga olib. Ayom bilan boramiz. Aki kelayotsam uzoqlashib ketdinglar, aytmaymiz. Aytmaymizmi? Aytmaymiz. Alloh kuch quvvat bersin xizmatda, xizmat qilayotganlarga. Assalomu alaykum. Xalqimiz deb, yurtimiz deb tinmasdan xizmat qilayotgan haqiqiy ekanmiz. Alloh umrlarimiz ziyoda qilsin. Bizga sizga baraka bersin. Ana shunday kunlarga, ya'ni yillarga, ya'ni uzoq-uzoq yillar elimiz bilan, yurtimiz bilan, butun O'zbekiston xalqi bilan, mahalla kuyimiz, qarindosh urug'larimiz bilan, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bilan yetib kelishdik. Shunaqa bayramlarni, shunaqa hayitlarni uzoq-uzoq yillar bardavomu bardavom bo'lishligini Parvardigorim o'zi hammamizga nasib ro'za aylasin. Omin. Aytgan siz, aka yaxshimisiz? Qaytdingizmi? Yo'llar shu tuzali. Oldingizmi? Uyga borib ko'rasiz endi bemalol. Bo'ldi aka. Qosimjon do'stimiz. Orqadan yengil xonim o'rtadi o'tib ketdilar. Ya, abloger. Qaraysan? Ya. Yaxshimi, dadi, yaxshimi? Salom aytib qo'ygin. O'zini tishimi uchun. Ha, ash. Puli ko'pga o'xshab turadi-da odamni, chobasi. Yo'ldami? Ha, shundaydi. O'ynamayman. Salom aytinglar. Mana barcha o'z yaqinlariga narsalarni xarid qilib, ya'ni nima? Hayit, hayitlik. Sizsiz, tinchsiz ovoz. Xalqimiz juda ham bir qiziq xalq.
qalaysiz? Kirish chog'ida efirni jonli tarzda olib bordik. Lekin ayrim texnik sabablarga ko'ra ta'sirlar xiralashib ketdi. Sizlarga qana ta'sirni ulashib kelmadi-da. Jonli tarzda efirni ulashib qo'ya qoldim. Qaytlaymi? Salomat. Mirzabek do'stimiz. Adash, adash. Assalomu alaykum, aka. Ona nonlaysiz. O'zingiz tinchsiz, charchamayapsiz. Qaytdingizmi? Qaytdingiz. Bizam yengil. Bizam aka. Sekin aka, ha? Bolaga tinchsiz, tinchmisiz? Promo yo'latmaysiz. Assalomu alaykum. Yemisiz? Qadrlaringizlar, omonsizlar. Yo'rendi, Mirzo. Mirzohid xayolga berilib qoldi jinday yo'lda. O'ylanma. Anavi xonada ochirdi. Aziz do'stlar, bu ochildi, ko'rib ochasizda qotib xalqimiz deb o'ylamanglar. Albatta hayitli qilib sovg'a salom uchun olishyapti. Xudoga shukr. Tinch O'zbekistonimizda to'qmiz. Minnatdor shukr. Sog' bo'ling. Aketsizmisiz, tinchmisiz, omonmisiz, qaytdilaringmi? Bu marchaga baravar bo'lsin. Assalomu alaykum. Sizni ko'rishimiz zavq bo'ldi. Sog' bo'ling aka. Doniyor, sizlar yaxshimi? Doniyor trendda. DT. Nodirbek. Adoy tilaymi? Yetib olamiz ekanman. Endi shuna qilib ketaman-da, Alloh halo. Albatta, vodilda hozir ko'pchilikka qiziqmasdi bu tasvirlar, lekin chetda yurib, vatan sog'inchi bilan ishlayotgan musofir do'stlarimiz uchun juda ham qiziq, juda ham ahamiyatli. Do'ppisi mincha kichkina. Samolyot? Qalaysiz? Nima ajablanyapti? Endi tushyapti, o'sha qayerda. Yaxshi o'tqizinglar hayitni. Hozir to'yxonaga kiraman. Yursin hali aldaqa teryaptika. Karvin, bir narsalar. Yaxshi. Bu bola o'tga separab gangitdi, hozir ham gangityapti. Azizlar. Aka, qaytdilaringmi? Mandan tez kelibsizlar, ha? Ancha to'xtalish bo'lsa qaramasdan. Assalomu alaykum, aka. Yo'llaringiz bilan yaxshimisiz? Uychilar tinchmi? Nima deymiz endi? Doim tasvirdan qochib yurasiz. Ha, barchalarni hayitlar yo'llaringizdan muborakbod etamiz, xalqimizni. Yurtimiz tinch bo'lsin. Keyingi hayitlarga ham Alloh barchamizni sog' salomat etsin. Ilohim aytgansiz. Adashmasam o'tgan hayitda hoji akamlar bilan ashta tasvir qiluvdi-a? Hozir ular Arafat tog'iga chiqib tushdim kecha. Ular kecha Arafatga, bugun Muzdalifada. Hoji akamizni ham olib qo'ying. Tez ketyapti shoshilib. Assalomu alaykum. Aylanib boryapsan. Seymisizlar? Adoy tilaymi namozlarni Xudo xolasa. Bir duo qilib qo'ying xalqimizga, musofir yurganlarga. Sog' bo'lsin. Martabali ham ulug'sin. Imonga boy bo'lsin. Ishlaringiz bo'lsin. Umrlaringizga, rizqlaringizga baraka bersin. Qayta-qayta tavob qilish. Aytganingiz kelsin ilohim, aytganingiz kelsin. Alloh rozi bo'lsin. Tinchmisizdan? Avomsiz ilohim, ilohim. Assalomu alaykum. Domla. Tinchmisiz? Qaytdingizmi? Omad bo'ling. Bayramlar ochib turaylik, domla. Sog' bo'ling. Yo. Salom alaykum. Salom alaykum. Ayonlar bilan tinchmisiz? Hamma musofirlarga salom. Sog' bo'ling aka. Xo'ja akamiz. Kecha javob yozolmadim xo'ja aka.
O'ylab ertak ko'rib qolaman. Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Sog'mis? Kuch qilar bersin. Sog'mis o'zingiz? Ha, rahmat. Bizlar sekin ta'sirlarga olib endi qaytyapmiz. Xalqlashib qo'yildi. Sog' bo'ling, hoj aka. Bizlarimizni mashkur kishisiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar, yaxshisizlar. Dumus aka, tinchmisiz? Juda chiroyli chiqyapti, aka. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, xudo xolasa qaytdik. Yo'l-yo'lakay endi tasvirlarni ulashib ketamiz. Oz ko'piga rozi bo'lasizlar. YouTube'ga chiqadi. Assalomu alaykum. Ayyom layimlar. Chet turganlar gapirib qo'ying aka. Omonmisiz? Omondan chiqaman, rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar aka. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar, hamma yig'ayit ayollar bilan. Loy, loy aka. Sardorbek, bir bo'lsa rasmlarga boshda qaratib tutasiz. Assalomu alaykum. Sardor aka mana. Ey aka, omonmisiz, tinchmisiz? Sog' bo'ling aka, sizsan. Sog' bo'linglar. Yana yo'lda ketamiz, deymi? Erta tongdan xudo xolasa havoyimiz musaffo. Mayin shabada esib turibdi. Sizlar yaxshimi, tizimisiz? Do'stonliklar. Tez olib ketishyapti lekin. Tez ketsam tasvirlar xirlashib ketib qolishi mumkin, shuning uchun sekin shoshmang. Ketyapmiz. Odam ancha kamayib qoldi. Hamma avtomobilda vazavaz uyga shoshilib. Albatta bizda yo'qlov degan narsa bor. Abdullimiz svetoforga chiqyapmiz. Quyosh mana xiyol nerv o'quv markazining orqa tomonidan chiqib turibdi. Assalomu alaykum deyapti barchaga. Yo'l patrul xizmati ish faoliyatini olib boryapti. Svetofor ham ishlayapti. Yana ham sifatli tarzda yo'l patrul xizmati xodimlari yo'l xavfsizligini, ya'ni piyodalar o'tish yo'lagida turib, piyodalarning xavfsizligini ta'minlashyapti. Albatta, ularga ham alohida rahmat. Doimgidek yuqori tomonga yuramiz. Firdavs Umra Arabiya agentligining ofis tomonga yuramiz. Shu yergacha bo'lgan vaqtda sizlarga kim uchrasa tasvirga olib joylaymiz. Ehtimolga qarshi ot tepmaydi, it qopmaydi deb bo'lmaydi. Shuning uchun favqulodda vaziyat holatda Fajani avtomobili ham tumanimiz hokimligi yonida shay turibdi. Albatta, avvalo birovni ishi bunday yong'in xavfsizligi avtomobiliga tushmasin. Sog' bo'linglar.
Biz yengel yoldan otolamız şimdi. Bugünkü günde Bodrumimiz Bodrum shaharchasida mehmon bo'lib toza havodan nafas olib davolanayotgan va dam olayotgan mehmonlarimizga a'lo kayfiyat tilaymiz va shaharimizga deb gapiraveray. Xush kelibsizlar deb qolamiz. Ma'ruf akam ozgina xayolga berilib qopdi. Albatta shirin tashvishlar. Mana piyoda yurganlar ancha kam. Barcha o'z avtomobilida. Piyoda yurishni erta tongda tavsiya qilaman. Albatta odamni organizmi tanasi uchun juda ham foydali. Ayniqsa vodilda. Omillar ayni damda ko'rinmay qoldi. Uzr. Besh o'yinlik bo'pti. Mana man deb qo'y endi shular ko'rsa. Mana man ketyapman. Kutdirdimi sizlarni? Sizlar bemalol. Bo'ston to'yxonasida mana osh berilyapti-ku. Ya siz to'liq holatda chiqasiz. Tanishlarga salom yo'llab qo'yasiz bu xonada. Rahmatlar bilan. Siz tamomsiz. Gapirib qo'ying tanishlarga. Rahmat, salom. Sog' bo'ling aka, siz ham bayramlaringiz bilan yana bir bor. Yaxshi. Hozir go'sht qolmadimi? Balog'a. Endi nari urushga. Narigiga? Ros bilan qolmay qopdi. Ey yashil. Ey maladis. Sotma yebmi? O'tgan safar yomon ishlatdi-da, va tutgan qaytdi. O'tgan safargina ketishganda o'shani. Sog' bo'linglar, sog' bo'ling. Aziz do'stlar, yo'lda davom etamiz. Ana keldik. Internet tarmoqlarida uzilish bo'lsa, tasvirlar uzilib qoladi, o'zingizlar bilasizlar. Zayet doğru emasmiz. Ana opsan, buna opsan, bu çıkmaptı diyen gepler. Niye? Eklerimi ne o şeydi ya? Sizinize? Hadi ayyumlar, müşoller, namazlar, ado etip geliyorsun. Doğru şükür. Bir gepler koyun, halka, çetli ürgerlerge. Allah'ım hem işe hem amızı, ahmetimizi versin. Yakşılık günlerde görüş öyleydi. Sapar yurganlar saparni bexatar qilsin. Hajamallarni qilayotganlar ham hajamallarni Allohim ibodatlarini qabul qilsin. Hammamiz sog' yuraylik. Yashang, yashang. Yurtimiz tinch bo'lsin. Salom akam deb Bunyod Rossiyaga ketgan bo'lsa, ishga o'tirasiz xondonlikka. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Mana do'stlar, xudo xolasa havoz uyga chiqqunizcha tayyor. Aziz do'stlar, ko'zlagan manzilimizga yetib keldik.
Tizimizlar, tinchmisizlar? Qirg'izistonlar bilan kinoshga yetib keldik. Assalomu alaykum ayonlar bilan. Tinchmisizlar? Qaytdilaringmi? Yavaz, yavaz, be. Avaz bek. Assalomu alaykum. Salom, qilasiz? Siz nimalar qilib? Ha, sanadan xabar olib qo'ydim. Sog' bo'l. Bo'pti, ko'rishamiz. Ajib sozanda yigit, ovozi ham chiroyli. Kam bo'lishmasin doim. Aziz do'stlar, biz esa Firdavs Umra Arabiya agentligining ofisiga keldik. Firdavs Umra Arabiya agentligining ofislari ochiq, xudo xolasa kelaverasizlar. 99-301-05-27, 99-301-97-77 raqamlari orqali umra safarlariga albatta qabul yozilishinglar mumkin. Hozircha shu sizlar bilan Vodilim YouTube kanali bo'ldi, bizdan yiroqlashmanglar. Oz ko'piga rozi bo'lasizlar.